Seni dunyolarga alishmayman deganding. Ko'zingdan hattoki bir tomchi yosh oqizmayman deganding. Qara, bugun negadir ko'zlarimda yosh. Seni sog'intirmayman, yoningdan ketmayman deganding. Lekin men yonimdan ketding. Butunligiga meni voz kechding. Mendan voz kechding. Nahot shuncha yillik sevgi sen uchun o'yinchoq bo'lsa. Bir ko'z ochib yumsang-yu barchasi unutilib ketsa. Lekin afsuski bu xotiralar bularni hech biri unutilmaydi. Shuni unutmagin. Men seni qanday holatda bo'lsang ham sevaveraman. Mayli mendan voz kechsang-da, mendan uzoqlashsang-da, ko'zlarimda yosh oqizsang-da, menga farqi yo'q. Baribir senga yuragim talpinaveradi. Seni shu darajada kuchli sevaveraman. Mayli rashkimni keltir, mayli meni azobda qiyna, lekin senga bo'lgan muhabbatim, sevgim hech qachon o'zgarmaydi. Men seni juda ham qattiq sevaman. Seni ko'zingdan bir tomchi yosh oqizmayman deb oqizib ketgan ko'z yoshlaring uchun rahmat. Sen juda ham sog'man. Qaniydi hozir yonimda bo'lsang. Bilmadim. Men seni shunchalik qattiq sevib qolibmanki, sen uchun hamma narsaga tayyor edim. Sen esa birgina, oddiygina arzimagan narsani deb mendan voz kechding. To'g'ri, bir kun kelib men seni unutishim mumkin. Yuragimdan ham o'chirishim mumkindir. Seni o'rniga boshqasi kelishi mumkin. Lekin u senga hech qachon o'xsha olmaydi. Ketgan insonning o'rniga undan da yaxshisi kelishi mumkin. Sendan yaxshi bo'lishi mumkin, lekin senga o'xshamaydi deb. Mayli kim bilan bo'lsang-da, baxtli bo'l. Men seni juda ham qattiq sevaman, shuni unutma. Dunyoning bir chekkasida seni har doim sevib ardoqlaydigan bir inson, bir qiz bor, shuni unutma.